أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فايدالار موضوعسدان 105-чи فايده حقنا айтолмай қолишлигининг сабаблари нима? Кўпчилик қийнаган савол ётади бунинг тагида. Агар шу гаплар ҳақ бўлса, нега бошқалар гапирмайди деган масала ётади. Ҳақни билишлик кўпчиликка насиб қилиши мумкин. Ҳатто мана шайтон ҳам ҳақни билар эди. Allohni tanir edi. Hatto Alloh bilan gaplashgandi. Hatto Firavn haqida Alloh azza va jalla Qur'onda aytadiki: "Va jahadu biha va siqonatha anfusuhum zulman va uluwa." Ular tillarida bu oyatlarni inkor qilar edilar. Musa alayhisalomning oyatlarini. Holbuki qalblarida o'zlari aniq ishonib o'tirardilar. Ya'ni bularda haq ekanligiga. Ular zolimligidan va o'zlarini katta olgandan shunday qilardilar. Shuning uchun ham Musa alayhisalom Firavnga aytganki, "Laqad alimta ma anzala ha'ula'i illa robbus samawati wal ard basair." Sen ey Firavn, bilasan aniq, bu mo'jizalarda osmonlar va yerning Robbisi senga basirat tarzida, ya'ni hujjat, kuchlik bir dalil tarzida tushirayotganligini bilasan sen, bilib tursa hozir degan. Demak, haqni hatto shayton bilar edi. Haqni hatto Firavn bilar edi. Haqni ko'pchilik bilishi mumkin. Lekin muammo haqni kerak o'rnida, zarur o'rinda chiqarib bera olmaslikda. Biz mana shuni tushunaylik. Shuning uchun yuqoridagi savolni bermaylik. Shuncha odam bilmaydimi degan. Ko'pchilik ko'p narsani biladi. Muammo shuni kerak vaqtda yuzaga chiqarib berish va o'shanga amal qilishlikda. Shuning uchun ham mana shu haqni yuzaga chiqarib berishlikdan insonga to'sqinlik qiladigan sabablar haqida hozir gapiramiz. Bularni birinchisi yuqorida aytganimizdek, Alloh Firavnda aytdi va hatto shaytonda ham shu bor edi. Bu nima desa, kibr, o'zini katta olish. Ya'ni kishi gohida bir haqiqatlarni bilib yurgan bo'ladi, lekin nimadir sabab o'sha haqiqatlarga amal qilolmay yurgan bo'ladi. Lekin boshqa bir odam kelib shunda haligi haqiqatlarni yuzaga chiqarsa va amal qilsa, mana bu odamning ichidagi kibr shuncha paytdan beri men amal qila olmay yurgandim, endi nima degan odam bo'laman degan narsa kishini gohida ana shu haqni inkor qilishga undaydi. Buning ham misolini tarixda ko'p o'rinlarda ko'rishingiz mumkin. Mana Abu Tolibni ko'rishingiz mumkin. Abu Tolib Rasululloh sollallohu alayhi vasallam haqni olib kelgandan keyin iqror bo'ldi, tan oldi haqligini. Hatto mana Abu Tolibni she'rlari bor. Naqad alimu anna dina Muhammadin min khayri adyanil bariyati dinan. Hamma biladi, Muhammadning dini alayhissalatu vassalam yer yuzidagi dinlarning eng yaxshisi degan. Abu Tolib aytayapti bu gapni. Hamma biladi deyapti. Hatto mushriklar ham demak bilgan mana. Nimaga Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga ergashishmadi? Chunki ular ichidagi kibri, ular endi shuncha paytdan beri biz nima noto'g'ri yo'lda yurgan bo'lamizmi degan kibr ulardan shu haqqa bilsa ham yuzaga chiqarishligiga to'sqinlik qildi. Odam demak kibrida tozalamasa haq kelgani unga foyda bermaydi. Abu Tolib hatto o'zi ochiq aytdi bu narsani. Agar ey jiyan men senga ergashsam bu nima degan odam bo'laman hozir bu odamlar ichida. Shuncha yildan beri biz nima adashib yurganmizmi endi dedi. Qadimdan birinchi illat mana shu edi. Shuncha paytdan beri men endi nima degan odam bo'laman. Hatto Firavn Musa alayhisalomga qilgan e'tirozini qarang. Musa alayhisalom kelib haqni Firavn oldiga sochib tashlagandan keyin Firavn oxir aytdiki: "Qala fama balul qurunil ula?" Ey Musa, sen aytayotgan gaplar rost bo'lsa, o'tgan asrlardagi shuncha odamlar nima bo'lgan bo'ladi endi? Hozir ham xuddi shu gapni o'zi. Mana bu bizga bildiradiki, dunyo yaralgandan boshlab qiyomatgacha bo'lgan kurash bir butun kurash bu. Bizning zamonamiz edi, u Firavn zamonasi edi. U Bani Isroilida degan gapga, bu Qurayshida degan gapga hojati yo'q. O'rin ham yo'q. Kurash azaldan bir xil kurash va bahonalar azaldan bir xil bahonalar. Hozirgi odamlarda ham xuddi shu gap. Shuncha odam nima bo'ladi endi deydi. Nima bo'lardi? Musa alayhisalom aytgan gap bo'ladi. Musa alayhisalom Firavnga qarab aytganki, "Qala ilmuha inda robbi." Uning ilmi Robbimning huzurida. Menga nima degan ya'ni? Fi kitob, Alloh huzurida kitobda yozilgan. Robbim unutmaydi, adashmaydi ham. O'zi biladi nima bo'lganini. Sen hozir o'zingga javob ber nima bo'lishingga. Ishing bo'lmasin sen o'tganlarga. Hatto o'zingni o'tmishingga ham ishing bo'lmasin. To'xta shu joyda, hozirdan boshla hayotingni.
Musa aleyhisselam shunaqa javob beradi Firavnga. Bo'ldi, to'xta deyapti shu joyda hozir. Yo'q, endi bu kibr shuncha paytdan beri endi men nima degan odam bo'laman degan narsa tamom oxirgi nafasgacha dengizga g'arq bo'lguncha olg'a yurishlikka undadi Firavnni mana. Abu Tolib ham hatto joni chiqquncha ana shu nima deydi hozir mana odamlar deb oxirigacha kufrda ketishligiga undadi. Kibrni ko'ryapsizmi mana? Odamlarda ham xuddi shu narsa, birinchisi haqni bilishmas, muammo haqni kerak vaqt yuzaga chiqarishda mana. Birinchi illat kibr demak. Ikkinchi illat musibat. Va musibatdan qo'rqish ham kerak bo'lsa. Yoki musibatni o'zi zarbasi sababdan dovdirab karaxt bo'lib yurish odamga haqni ko'rinmas qilib qo'yadi. Birinchisi musibatdan qo'rqish, kelajakda keladigan musibatlardan. Ikkinchisi o'zi hozir yashab yurgan musibatida karaxt bo'lib yurganligi unga haqni ko'rishligidan man qiladi. Musibatdan qo'rqish deganini hammani aytdik biz. Quraysh Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga aytgandiki, "Qalu innattabi'ul huda ma'aka nutakhattaf min ardina." Ey Muhammad, agar biz sen bilan alayhissalotu vassalam bu haqqa ergashsak, hidoyatga mana, hidoyat deb nomlagan o'zlari. Biz yerimizdan olib qochib ketilamiz-ku axir. Ya'ni bizni yib qo'yishadi, kelib talantarosh qilib qo'yishadi-ku axir. Kelajakdagi xavf mana, qo'rqish. Mana shu narsa Qurayshni Rasululloh sollallamni yo'llarini hidoyat deb turib ham lekin ergashligiga to'sqinlik qilgan narsa bo'ldi. Axir hozir biz odamlar bizni ya'ni chavaqlab tashlashadi-ku dedi. Bu yerda yana bir nozik ma'no borki, odamzod qo'rqadi. Haqiqatan haqdan keyin bunaqa muammolar keladi, uni inkor qilmaymiz biz. Shu uchun ham Musa alayhissalomga aslida Alloh taolo vahiy nozil qilib, "Izhab ila Fir'aun innahu tog'a" degan payt. Bor Fir'aunga bu tog'ut bo'lib ketdi bu. Deganda Musa alayhissalom aytgan gapini qarang. Musa alayhissalom ham qo'rqdilar. Mana hozir Quraysh qanday qo'rqqan bo'lsa. Odamlar hozir bizni yib qo'yadi-ku deganda Quraysh Muhammad alayhissalomga. Musa alayhissalom ham Alloh azza jallaga aytganlarki, "Ey Robbim, men qo'rqaman bu Fir'aun meni yolg'onga chiqarishidan. Va men tilim aylanmay, qalbim siqiladi. Va ularda oldin meni qilib qo'ygan bir ishim ham bor, odamni o'ldirib qo'yganman. Tilim qisiq joyi bor, ya'ni. Meni u o'ldirishidan qo'rqaman hozir borsam" dedi. Demak, haq kelganda, to'qnashuv bo'lganda muammolar paydo bo'lishligini mana inkor qilinmaydi, haqiqatda paydo bo'ladi. Uni qo'rqinishini ham inkor qilinmaydi, haqiqatda odam qo'rqadi. Lekin Allohga ishonch keyin haq ahli bilan botil ahlini ajratadi. Men ham qo'rqaman, siz ham qo'rqasiz. Lekin Allohga ishonch kerak. Alloh azza jalla Musa alayhissalomni xotijam qildiki, "Qolala taxofa, qo'rqmang ikkalang ham" dedi Harun bilan Musa alayhissalomga. "Innani ma'kuma asma'u va ara." Men sizlar bilanman, eshitib ko'rib turibman, bor dedi. Yetqiz bor Firavnga. Ana shunga ishondi, qo'rqsa ham Musa alayhissalom, shuncha Firavnning oldida jinoyati bo'lsa ham, odam o'ldirib qo'ygan bo'lsa ham, til qisiq joyi bo'lsa ham, Firavn katta qilib qo'ygandida Musa alayhissalomni. Borib minnat qildi Musa alayhissalomga Firavn. "Bu o'zimizda ichimizda katta bo'lmaganmiding sen?" dedi. "Bir necha yil ichimizda sen o'zing umringni o'tkazmagan biding?" dedi. "Va fa'alta fa'lataka allati fa'alta", keyin qilgan ishingni qildingni qochib qolmaganmiding?" dedi. Minnat qildi. Musa alayhissalom bu gaplardan qo'rqqandi, lekin Allohga ishonch. Allohga ishonch u kishini mana shu narsaga qadam qo'yishligiga bir dalda berdi. Xuddi shuningdek Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga hatto birinchi vahiy qilingan payt Rasulullohga Qurayshga borib bu olahalari botilligini inkor qilinishlik buyurilgan paytda hadislarda kelgan Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlarki, "Ey Robbim, unda ular meni boshimni yanchib mayiz qilib qo'yishadi-ku" degan. Rasululloh aytganlar. Shu ma'nodagi gapni. Boshimni yanchib qo'yishadi-ku agar hozir bu gaplarni men Qurayshga borib gapirsam deganlar. Alloh azza jalla shunday aytganki, "Bor, aytgin." Xuddi shu Musa alayhissalomga aytgan gaplarni aytgan. Bir dona o'q otishsa unga qaytarib 100 ta otamiz degan ma'noda kelgan rivoyat bor. Men hozir mazmunni aytibman, ya'ni bu demak har doim to'qnashuv bo'lishligi va to'qnashuvdan xavf xatar bo'lishligi bor narsa, lekin Allohga ishonch kerak. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam shunday qilib harakat qilganlar. Birinchisi mana shu bo'lsa, yana haqda ya'ni musibatidan qo'rqishlik, ikkinchisi haqiqatda musibat ichida o'zi yurganlik haqda odamlarga ko'rmaslikka bahona bo'ladi va yoki sabab bo'ladi. Musibatni zarbasidan karaxt bo'lib yurganligi. Odam harakat to'satdan bir joydan bir zarba yib qolsa ko'ziga bir narsa ikkita bo'lib ko'rinadi-yu.
mana shunga o'xshash odam ham musibat paytida haqni ko'rolmaydi. Bugungi kunda mana ummat musibat ichida, hammamiz buni bilamiz. Hamma tomondan zarba yeb yotibdi. Hargiring maydonidagi kurashchiga o'xshab. O'sha paytda hali zarba yeyurgandan keyin qarasangiz, ko'ziga hech narsa ko'rinmaydi. Faqat zarba yeyish. Borib unga hali to'r urush seni ham desangiz ham kallasi ishlamay turaveradi uni. Ko'rmaydi hech narsani, chunki u karaxt bo'lib bo'lgan zarbalar ta'sirida. Kerak bo'lsa oxir bor yiqoldi bo'ladi sizga. Boshmi ortma deydi. Siz unga foydali gap gapiryapsiz. Tur sen ham urush deyapsiz. Yo'q deydi, bor yiqol, meni tinch qo'y deydi. Karaxt bo'lib yotibdi zarbalar ta'sirida. Musibat ham xuddi shunday. Odamga haqni unuttirib qo'yadi. Buni Ibn Taymiyya rahimahulloh aytganlar. Musibat hodisalarda insonlar aqlidan Qur'on ma'nolari g'oyib bo'lib qoladi. Uni eslatgandan so'nggina yodiga keladi, hali xushiga kelgandan keyin. Buning eng katta bir tasdig'i payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam vafotida ko'rishingiz mumkin. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam vafot etganlarida hamma sahobalar Qur'ondagi haligi oyatni o'qib yurardi. Vafotlardan oldin innaka mayitun va innahum mayitun, siz ham o'lasiz, odamlar ham o'ladi, hamma bilardi bu narsani. Bilardi mana, bilimda muammo yo'q. Lekin musibat zarbasi odamlarni karaxt qilib qo'ygandi. Shuning uchun ham hatto Umar radhiyallohu anhu ham yo'q, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'lgan, hozir keladilar, yana qaytib turib oldilar. Musibat zarbasidan mana. Oxiri Abu Bakr Siddiq keldilar, u kishi mana o'sha musibat zarbasida ham o'zini yo'qotib qo'yadigan darajada emas edi. U kishining iymoni eng quvvatlik deyilganining ham sababi mana shu edi. Musibat zarbasida ham aqlini hushini yo'qotib qo'ymadilar. Haq u kishining xayolidan ko'tarilmadi baribir. Keldilar, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni ko'rdilar, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'ldilar dedi. Chiqib odamlarga xabar qilib, shoyatni o'qib berdilar. Innaka mayitun va innahum mayitun. Siz ham o'lasiz, ular ham o'ladi. Sahobalar shunda birinchi eshitgandek bo'lib qoldi bu oyatni. Aslida o'qib yurishardi, eshitib yurishardi, bilishardi uni. Musibat zarbasi ularga buni unuttirib qo'ygandi. Bugungi kunda xuddi shunday. Odam haqni bilib yuradi, o'qib yuradi, eshitib yuradi, lekin boshga tushganda esiga kelmaydi. Bitta odam aytsa, birinchi eshitgandek bo'lib turasiz. Shuning uchun ham mana bu yuqoridagi e'tiroz o'rinsiz demoqchiman. Shuncha odam bilmaydimi degan narsa. Ko'pchilik ko'p narsani biladi, lekin mana shu sabablar bor. Ba'zi sabablar xolos hali. Nima boshqa sabablar ham borki, odamlarga o'sha haqni xayolidan ko'tarib qo'yadi. Vallohu a'lam.